o'zbek to'yida. To'yining shirin tashvishi biram ko'pdir o'yida. G'amlari, dardu alami to'kiladi to'y bersa gar eliga. To'y bo'lsin o'zbek o'yida. Uning baxti yurtning moviy osmoni. Tashvishi bug'doyi rizqidir dalasi doni. Xalqiga to'y bersa yo'qdir aslo armoni. Nima yetsin o'zbegimning to'ylariga. Avvalambor sizga ta'zim salomimiz eng avvalo yaxshilar. Xush kelibsiz bosh ustiga, bek marhabo yaxshilar. Ko'nglimizdan ko'nglingizga mehrimiz yo'l topibdi. Mehrimizdan davramizga zavq va safo yaxshilar. Assalomu alaykum. Kamtarligi jismiga zibo ziynat, mehru muhabbati qalblarga quvvat bo'lgan aziz va hurmatli zamondoshlarim. Har bir o'tgan tongni, har bir boshlangan kunni joynamoz qarshisida yaratgan Allohga qayta shukronalar keltirgan sabri go'zal muslimalarim. Qolaversa, ertaklarda maqtalgan, dostonlarda atalgan chiyanchilik diyorning beklari-yu begoyimlari. Har biringlarni Mama Saidovlar sulolasiga xush kelibsiz, xush ko'rdik. Qadamingizga hasanotlar, do'ru gavharlar yog'sin dedik. Manazarim chiyanchilik diyorning hurmatga loyiq, hurmatga sazovor bo'lgan so'lim yo'shangalarining birida. Rahmatlik Berdimurod otajonimiz yaratib ketgan bir katta oila maktabida. Qadrli va hurmatli onajon akajonimiz, Sodiqjon akamiz, Dilnozaxon opamiz xonadonlarida bugun fayzli to'y, quvonchli san'a, sehrga bisyor kun desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi. Ularning farzandlari, dilbandlari, ko'zlarini oq va qarosi, bog'larida avaylab asrab o'stirgan gulun hollari, ibo hayoda, husn va jamolda, aql idrokda, nafosatu nazokatda tengi yo'q Rayhonaxondek qiz podsholarini qizlar bazmi munosabati bilan quvonchlarga sherik bo'lish maqsadida har biringlarning fayzli xonadonlariga diydor yig'ib turibdilar. Manazarim bugun Sodiqjon akamiz, Dilnozaxon opamiz har biringizni ostingizga yaxshi niyatlar bilan to'shakcha to'shagan bo'lsalar, odiylarga dasturxon yozdilar. Sizlar uchun har xil noz-u ne'matlar va tansiq taomlarni ilindilar. Demak, sizlarga muntazir bo'lib turgan sizlarning to'y dasturxoniga marhabo deymiz. Har biringlarga yaxshi kayfiyatlar, xush onlar, yoqimli ishtahalar tilagan holda sizlar uchun biz san'atkorlar bugun sizlarning xizmatingizda bo'lamiz. Sozimizdan, so'zimizdan, ovozimizdan kelguncha nozik qalbinglardan joy olamiz degan umidlardamiz. Qarangki, bugun o'zlarini oltin va sehrli ovozlari yu go'zal va betakror qo'shiqlari bilan qo'shiqlarda onani, vatanni, sevgini, muhabbatni, sadoqatni, do'stlikni madh etib kelayotgan mehmon san'atkorlarimiz Umidjon akamiz Boboyev boshchiligidagi ustoz san'atkorimiz Umidjon aka Boboyev, yonlarida ot o'rnini toy bosadi deganlardek farzandlari, shogirdlari Jasurbek G'aniyev, qolaversa chiroyli talantlari bilan o'darlikda Shohijahon hamda shogirdlari kechamizning ibtidosidan tong imtihoniga qadar go'zal qo'shiqlari bilan sizlarni davramizni badiiy maydoniga marhabo aylasalar, bugun Rayhonaxonning qizlar bazmi Nazirbek studiyasining muhandislari o'zlarining chiroyli talantlari, iste'dodlari bilan rejissyorlari Nazirbek, Faxriddin, Asliddin bugun siz u bizni xizmatimizda bo'ladilar. Har biringizni chiroyli shirin suhbatlaringizni, xurom aylagan raqslaringizni video tasmaga tortib, tarix zarvaraqlariga muhrlaydilar. Keling nazarim, badiiy kechamizni badiiy qismini boshlab berish uchun Umidjon akamiz Boboyevga, Jasurbek G'aniyevga beramiz navbat. Osmonga ulansin qo'shiq bilan kuy, qo'shni shaharlar ham bilib qo'ysin. Axir bugun rahmatli Berdimurod otajonimiz, Sodiqjon akamiz, Dilnozaxon opamiz xonadonlarda bo'lmoqdadir. Boshlandik bir fayzli to'y deb davramizda ustoz san'atkorimiz Umidjon aka Boboyevni kutib olamiz.